88 yılda Mersimizi bir tek koruyorlar da. Kolotlarını... Dostlar bana verdi de 53'te bana ideal halatta kılıp alıp çıktılar. Yine 21 dövreyle gel yılını. Yine de öyle gel. Yılın ne çözü? 86. 86. yılında hamiye onu çırılık yapıp çıkan. Ne bana koruyun bana. İnşin koruyun kamazdı ki. İnşin. 5 ton ne geçip kurtarır. Silindir mi? Ha, silindir kamaz. Oh. 15 ton ne? Yılın ne çeke bunu? 92 ya. Kiyetti ki bana. Karayınlar çırılık yapıp kreskelerde kıyansız ha ki. Hamı yoga karab koyuttular bana. Halatları bana şikarını. İşte yakka balonlu. Dostlar bana yine de kettik. Bana bunu Koreli için de mesela yani arzan rağdan, kımmat rağdan, yengiler, harkırlardan hali yapız merslerde. Yeni ne çeke? 78. Sprinter. Kursat Koreli yine sprinter ama harkırdan kursat yapız. Yine 2008 yapsa. Kokan maçına uzadı. Bitti Ford Barakan. Kursat Koreli için bana uşa transitte uzun. Ne hake bu? Yiliniz ne? Bugün bazar anca zor buladı şekilde bana maşinalar köp dekor uğramız. Yili ne çeke buna? Assalamu aleyküm dostlar. Avtoşahar'a hoş gelipsiz. Bugün 9. iyun haftanın çarşamba günü ve nihayet bana anca buldu. Kokan maşina bazarı kemegemiz. Kokan gelen bir keldik bana. Daha şükür. Mersler dekordik. Mers bazarda anca aldık. Her kıllarda mezah koruyorlar. Zor videolar kıldık. 53'ler hem var. Sprinter her kıllardan kıldık. Vaktlayın da olmayı. Ne aziz bir kadar video olsa like kanalına abone olmayı unutmayın. Video rolünü başladık dostlar. Hop dostlar bana başladık. Bana Mersimiz bana Kokan'da. Kokan'da ne var köp? Mers köp. Merslerde bana soragallar köp. Başlayımız. Yılı ne çediniz Ake buna? 88. yılı. Ake şunu üşap durun. 88 yılda Mersimizi bir tek koruyorlar da halatlarını hop balonlarda yine de küçük aldığı küçük nesten koyup size küçük aldı şey niçin dedi 15'le gibi bu 14'le küçük ne kadar koyuptular bu da derken bu Selerke mi ki bu Selerke yani ana Selerke'sten Kıdırgırlar bu ise arzarak olsa gerek, yani görmemiz nahnavasını hazır. Hop, linonik tuttular, sidinin çikolları. Bana varken, yakışı salon yakışı. Afşifkalar diyeyim, çırayla kılıp. Koyup tuttular bana, gap yok maşınlarını. Ramalar üstüliğinde kıpsız herke. Bu, kesip kılıngın da. Kesilgen mi? Kesilgen ne? Onda kanka tayalık furgon da keskansa da. Bolda ki. Moz karupkala yaşama ki. Maşada kemçilik var mı? Maşada radyatör olan balon. Ki gaz balon değil mi? Ali ki. Hop bana hoş balonlar bana yakışık kendi dostum bana. Çişleri var bana zor akan hoş balonlar bana. Çırıda kılıp. Risollara mı indi? Ha? Üsülünde bu gami ya? Özen iki mi abla? Halatlarını görüyorlar. Seler kesinden. Hakan kapot diyor. Aç var ile. Kapot. Hakan bana olsun iç çıkın iç çıbul yaptı bu. Üç yarım bana çukurlu iyilik. Yine iki çıkardı. İki olmuş ne kadar. Kantenerdekiden tahtastan kılıp koyuptular. Akuratını çırıyla kıp çıkıptı. Cüda ne kadar uzun olmaz. Bana özüge ne kadar. Boldu da. Prosto şu radyatör yani balonlarınız mı? Ya ne kadar mesela yakışık ya balonunuz ama o şey küçük rak balonlar ya. Hmm. Poptu ki yaptı. Kapatın da kursatın ki. Oh, radyatör gibi mi bu ki? Radyatör eski de tıkalı kan. Bir tek yan radyatör. Eski de koyan. Eski de. Bana
Vakumli tormozlarımız. Aka bu motorlar qanaqa? Nechchi motor? 601 motor. 601 motor. O'sha salarka motorning kamchiligi yo'qmi? Motorda. Moy rasxodlaricha bordir-a. Rasxod bormi moyga? Yo'q, uncha-muncha bor. Uncha-muncha bor. Akkumulyatorlari yaxshimi aka? Bitta deb bizada. Qayta jihoz rakmit qilganmisiz? Tentkanmi yo? Yo'q, bu yerga keling, chaki. Xo'p, endi narxini endi sotadiganga yaqinlashtir deb aytingchi aka, bir eshitgan odam qani telefon qilayinchi desizchi. Qancha deyapsiz? 6 deyapsiz, kelishamiz. Voy, yo, 6 demaga. Bo'pti-da aka. 6 kam bor deyapsiz. Aka uydami? Endi chiqdingizmi yana boshqa chiqqanmisiz? Men birinchi marta chiqdim. Bozor bo'lmadimi uyda birortasi? Qo'ni qo'shinlar. Bo'ldi. Mana do'stlar 6 kam bor deyaptilar. Endi men baha qilmayman. Endi hali oladigan odam kelishi tushib beraverasiz, to'g'rimi aka? Variantchi bormi? Yo'q. 3000 pul bor, 5-6 oyda qilib beraman deganlarga yo'qmi? Bo'ldi. Haligacha mabodo o'sha Damaslarga kelishaveramiz. Vardı. Naqdga? Telefon nomeringizni bering, bo'lmasa. 93. Uchlik, ha? 972. 0678. Endi do'stlar, mana 6000 deb qo'ydilar, endi kelishamiz deyaptilar, ha? Endi gaz balon qo'yish kerak. Endi chiqimlar endi bor ekan, ha? Ammo pulda qilaveradi, ha, olgandan keyin. Bo'ldi aka. Hamma yo'g'i joyida ekan telefon nomerlarini. Oldik, uy qayda aka? Nishonada. Nishonada mana mashinasi ekan. Aka, bozoringiz bersin aka. Mana do'stlar, Navatagisini o'sha yonidagi ko'rgan bo'lsalang, mana Mercedes-Benz egalaridan ruxsat so'radik, boshlaydik. Yili necha aka bunimizni? 89-yil. Mana tashqilarini ham chiroyli qilib, akkuratna qilib olib chiqibdilar. Aka, bu kesilgan-a? Kesib tayyorlanganimiz. Mana holati, lekin mana yangiday. Zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, shunday qilib qo'yibdilar. Holatlarni ko'ringlar. Kraska endi bo'lgan aka. Naklekalarni o'rnatdilar aka, gap yo'q. Balonlarni qo'yibdilar mana. Yangi qilib. Kalpaklari ham mana o'sha mana aytdim, Mercedes-ning o'zinikidan qilib balonlariga qiziqdik, lekin balonlari yaxshi ekan. Endi bitta tagini ko'rsatib qo'yaylikchi. Mana risollari, mana ko'ringlar. Bu o'sha yakka balondan ekan. Salonga shunka emas, shunkami? Gazmini ishingiz bo'ldi mana. Linoleumlarni qilibdilar, sidena chexollarni mana yangi qilib cho'tki qilib qo'yibdilar, obshivkalarni qaranglar mana. Xullas salon ideal. Mashinaning o'zi ham mana yaxshi ekan, akkuratni qilib mana olib minilaveradi, chiqimi yo'q mana svetlarigacha. Audio sistemamiz bor. Achki ham bor. Bu necha, bu ham 3.5 uzunligi. 3.60 ga, yana 2. Yana 2. Bu yog'i 50 ding. Tagida mana kontener taxtasidan qilib, buni chiroyli chiqibdi. Yakka balondan. Aka, bu nechtadan? 80 talikdan ikkita yangi balon. İkkita yangi 80 talikdan bo'libdi. Mana mos korobkalar ham endi yaxshidir, ha? Korobkalarda mashinani ayb yo'q aka. Bo'ldi aka. Ko'ringlar, risollar yaxshimi aka? Usulinami yo? Terilgan. Mana. Faralarda ham mana cho'tkisini qo'yib, mana. Aka, shuni kapotini ko'rsatib bering.
Ana kapotumuz, kuryelerçi. Neçi motorumuz aka bu? 601. 601 motor. Yangi qilingan. Endi bunda ko'ryapman, mashinani endi kamchilik yo'qdir aka. Shunaqa. Ya, deb o'yti bunaqa, bayti bunaqa desak ham endi. Mashina holatini ko'rib turiladi. Endi bunaqa chiroyligini qilib chiqadigan odam kamchilikni qo'ymaysa kerak. Zapravkasi bu yerda ekan. Ana ko'ringlar, mana shu mashina xullas. Kamchiligi yo'q deyapti. Hech qanaqa oladi, minaveradi. Gaz o'rnagan 80 tadan 160 ta. Qancha yuryapsiz aka? 350. Bo'ldi, qancha bo'lyapti keyin? Siz yaqinroq qilib ayting, chiqotadigan qilib. 8000 so'rayapsiz, qanday? 8000 so'rayapsizmi? 6000 so'rang. 7000 yardorimiz bor. Yo'q-a? Rahmat. 7000 bermayapsiz bor. Ana do'stlar, bo'ldi, variant bormi? Yo'q. Kelishmasa, chipcha qo'yib bermaymiz. Ha, endi hozir olmaz. Uni kelishilaveradi-a? Telefon nomeriniz beringchi. 90. 90lik. 509. 509. 9505. 9505. Bu aka o'zingizniki? O'zimniki. Parter bor. Kelishamiz-a, qilinaveradi. Telefon qilinglar do'stlar, mana mashina qani butunidan kerak deganlar bo'lsa, mana bozorda turibdi. Kelishib mana xarid qilishingiz mumkin. Aka, dokumenti kesilgan qilib tent, pent, hamma yo'g'i javob. Generalni hamma yo'q qilib berasiz-a. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda 53 ni mana ideal holatda qilib olib chiqdilar va endi 21 deb uraylik a yilini. Endi hali yili necha o'zi? 86. 86-yil endi hamma yo'g'ini chiroyli qilib chiqqansizlar aka. Noldan qilib a? Noldan, tashkil 21. Ana o'shani aytayapman. Necha 89 deyapsizmi? 86. 86-yilgi mana 53-imizni bitta ko'rsatib qo'yaylikchi, Qo'qonda qanaqa narxlar ekan. Aka, sizlarni sotaman, kelishamiz deyaptilar. Mana holatlari mana ko'ringlar, mana taglari risollar bilan 53 olaman deganlar ko'p. Qiziqinglarchi. Mana samosvollari o'sha salonda o'ziga 500 dollar ketgan. Ha, mana obshivkalarni qarang. Linoleumlarda qibdilar, sidina chexollarda, tepalari mana obshivkalari chiroyli. Gap. Endi audio sistemasi yo'q ekan, lekin ideal. Ish qiladigan odam muzika eshitadimi? Bo'pti. Uni ramalar zo'ra, naqasi yo'qmi? Suvarka naqasi yo'q-a? Yo'q. Nimani ko'ring, mana enshini ko'ring, KAMAZniki. Enshi 5 tonnagacha ko'taradi. Silindrmi? Ha, silindr KAMAZ. Ramalar ham sveja. O'zi ko'tarib, o'zini ham ko'tarib qo'ydingiz. 100 tadan 2 ta, va? Ha. 200 ta qancha yuryapsiz? 500 km. 500 km yuradi. Mana ularni qaranglar, mana qo'shib bolalarimiz ham mana normalni zo'r ekan. Pashti yangi endi yurilgan u. Yaxshi. Risollar zapaskalarigacha. Hamasi oldi zapaska bor deb ko'rmagan, eshitmagansiz. Yo'q-a? Zapaska. Aka, mabodo buni yechib ketib qo'yamiz. Yechilmaydi, KAMAZ bormi, ha? Yo'q. Abu KAMAZ ekan-da? Ha. Motori qopdi, KAMAZ qo'ymaganda. Endi mana necha bo'ladi bortda? Bu ham boshqacha ekan-a, bu boshqacha sellar qilinibdi haliga. Bu savdogarchilikka mo'ljallangan mol, qo'y, mana ochaman ko'rasiz. Oching, ehtiyot bo'ling, ustingiz tushib ketadi. Yo'q. Ha. Haliga furani eshigidan sellar qilibdi. Mana Isuzularigidan qilib qilinibdi. Mana akkuratni qilib. Nechiga necha bo'ladi? 7000 dollar. 7000 deyapsizmi? Bo'ldi. Nechiga necha bo'lyapti bort aka? Bu standart qancha bo'ladi? 4 metrga 1.70. Ha, balandligi 1.70, uzunligi 4 metr, eni 2.20. 2.30 aka. Ana. Xo'p, kamchilik yo'q-a mashinada? Bo'ldi, so'ramayapti. Galastuk taqib minadi. Motorni ko'rsatib beringchi. Bexijolat. Motorni ham ochib ko'rsatib beringmi? O'sha motorni ochib beringchi, amaki. Galastuk taqib minadi. Ana. Galastuk taqatda minaveradi.
Ya çenge yok eken dostlar. Uşa özünü radnoy motor ha? Ha radnoy. Valla. 20 yıl bir joyda turgan mashina. Tolka biz svej qildik xolos. Hamma yog'ini chot yig'ilib haliga. 20 yil bir joyda turgan mashina. Bo'pti, 7 deyapsiz. 7000 dollar kelishamiz. Kelishamiz ha? Anonsi bormi? Varianti bormi, aka? Varianti ham kelishamiz. Kelishamiz ha? Bo'pti, tezroq telefon nomer beringchi. 90lik kod. 90lik 535 535 4ta 7ta 77 77. Ha. Ha nimaga 7 7 qilmadingiz shuni? Ha shuni sotsam qilamandik. Bo'ldi aka, mana ko'ringlar, pashti 2021 polni hamma yog'ini sozlab turgan mashinani endi chiroyli qilib olib chiqibdilar aka, haliga yangilab. Yangi, yetgan bor, so'ramadim mabodo UPDami. 6200 dollar qildi berganim yo'q. Naqmidi? Naq. Bermayapsiz? Yo'q, berganim yo'q. Sen qarab kelasan. Qancha 6.5 qarayapsan? 6.5 beraman. Bo'pti-da mana. Nima qiladi? Bitta Isuzuni yukini oladi. Isuzuni xizmatini qiladi. 500 km yuradi. 86. Bir joydan moy oqqan. Dokumenti zo'r. Zo'r, doda. Hamma yo'q, ha? Kusibgacha doda. Generalni berasa, hamma yo'q. Hamma yo'q beradi. O'zingiz nomingizdami? Ha, o'zimiz nomimiz. Bozoringiz bersin, ham aka. Bemalol. Ha, bo'pti, rahmat-a. 7lik dan 4ta 4 yozib qo'ymang. Yo'q, yo'q. Endi zaps qildim, nima qildim? Endi hazlashib qildim. Bo'ldi aka. Do'stlar, mana uzun o'sha furgonidan bitta ko'rsataylikchi. Martoyini ko'rsatdik. Endi bitta uzunlarini bitta qani. Yili necha aka buni? 92, ha? Ketdik mana. Qaranglar, chiroyli qilib kraskalarni qilgansiz aka. Hamma yo'g'iga qarab qo'yibdilar mana. Holatlari mana shikarni. O'sha yakka balonli. Ular siz zavodski yakka bolon chiqadi aka, ikkitalisi ham bo'lami yo? Ikkitaligi ham bormi zavodski yakka? Bu zavodski yakka bolon. Mana siz qanaqa deydi bu balonimiz? Lassa degani shumi? Boshqa bu? Bu boshqa. Bu ham o'sha qayta qilgansiz-da yo kreska qilingan xolosmi? Polni remont bo'lgan. Ha, salonga bitta kirib ketaylikchi. Salonlarimiz linoleumlar bo'lgan. Sidena chexollari bo'lgan. Mana rullarga chexollar qilib, obshivka, voh, pioner mana ular. Pioner kolonkalarda ham mana salon vabshe qarabdilar, to'g'risi. Oladi, minadigan ekan-da ular, ha? Oladi, minaveradi. Mana. Chiqimi qolmadi. Saribda qilib oldik biz, deng-a. Voh, gulishtirgan ham, ha? Chiroyli qilib qo'yishsa. Mana ko'ringlar, bu sedan kam aka? Metan. A, gazgami? Aka, tagi chirimagan, ha? Butun mashina. Mos korobkalar zo'rdir, ha? Mana. Mana shu do'stlar, hamma bozorda o'zini gashti bor. Namanganda Ford ko'p chiqadi. Mana Qo'qon bozorida Merslar turidan mana tanlab olasiz. Hamma bozorning o'zini mashinasi bo'ladi do'stlar. Ko'ringlar, Mers, Isuzu bu yerda juda ko'p. Mana ichlarini qaranglar, linoleumlarda qilib ichlari ham uje mehmonxona qilib qo'yasizlar. Nechtami? Nechtami bu? 100tami? 100talik. Qancha yuryapsiz aka bunga? 200 yuro uradi. Anomi qancha oladi bu? 4 tonna endi ja qiynalib qo'y, 3 tonna duraylik, ha? Endi mana bitta yakka balon, o'shanga. Balon ko'targancha olaveradi. Bol bitta motorni ko'rsatib beringchi aka. Bitta ochil, bag'dan aka. Ochilmaydi, bo'ldi. Nechchi motor aka bu? 601 motor. 601 motor. Nima kamchilik bor aka? Kamchilik qolmadi. Rul mexanika? Gidralik. Gidralik ham, gap yo'q. Ana do'stlar, u o'zlar qilgan gidralika qilib buni yo? Yo'q, o'zlar. Zavodskiy bo'ladi. Rul gidralik ekan. Mana zapravkasi bu yerda. Mana vakuumli tormozlarimiz, moy rasotimiz yo'q-a. Radiatorlarimiz yaxshimi aka?
Yangi radiator. Suvda hozir. Valla yangi radiatorlar qo'yibdilar. Ama yok, yangi shakl o'zi, ha, polni. Sumka ham qilgandirsiz eshiklarni, ha? Ha, sumka bo'lgan. Sumka bo'pti. Ya xullas, mana shu mashina olaveradi, minaveradi. Nech pul bo'lyapti aka endi bu? 8200 deyaptilar ekan. Xo'p. Qancha so'radi aka uydami? 7 so'radi. 7 so'radi, bermayapsizmi? 6800, 6.5, 7. 6.5 dan 7 gacha so'rayapti. Naqmi ya? Ko'rmayapsiz. 7 gacha ko'tarishibdi do'stlar, mana bermadim deyaptilar. Dokumentlar ham yo'q zo'ra? Telefon nomer bering-chi. 91lik. Hop. 324 6700. Telefon qilinglar, mana mersimiz mana ideali. Bo'pti-da aka, dokumenti zo'r dedingiz-a, hamma yo'g'i. Generalni beraverasiz-a. Bozoringiz bersin aka. Uy qayda? Yaypandi mana mashinasi. Hop, do'stlar, mana endi ketdik. Mana buni ko'raylik-chi, endi sal endi arzonrog'idan, qimmatrog'idan, yangilar, har xillardan qilyapmiz merslarni. Yili necha aka? 78-yilga. Ha, bu katta ekan, yaxshi, nima? Xo'p, balonlarimiz ham yaxshi ekan, baloni zo'r ekan mana. Xo'p, salonga kirib ketaveraylik-chi. Ochib bering buni. Xo'p, mana salon, mana shu o'zingizniki mashina? Ha, o'zim. Ya tirikchilikmi aka? Yo'q, o'zim. O'zlariniki ekan, o'sha sotgan olib chiqdingiz endi, pul kerak. Dinonimlari bor. Generalni xolasi o'tkazib oladi. Generalni xolasi o'tkazib oladi, deyapti. Mana shu salon, mana shu. Ha, chexollari bor. Ashifkalar ham yo'qmi endi mana? Akkumulyatormaydi bo'lar ekan deb ular aka, orqada bo'lar ekan. Gazimiz nechta aka bu? 1880 dan 160. 160 ta. Bo'pti-da. Mana uchi uzunligi qanaqa bo'layapti aka bortimizni? Ha, tentka aka, tentkadagi. Yo, yo, uzunligi. Bilmayman, ya uzunligi. Osha 3.5 ma, 3.40 shunaqa bo'lsa kerak-a bu ham? 3.5 bo'lsa kerak. Mana konteyner taxtasidan qilinib, ha, osha qayta jihozga bo'lgan, ha? Ha, bo'lgan. Anomi? Men qarang, mana o'si qanaqa stil endi bu, mana o'si resolga qo'yilibdi mana o'si. Qaysi amrada bor? O'zi zamon. Zavodga shunaqa bo'ladimi? Mos qarabkalar qanaqa aka? Ovoz yo'q, mana shu. Zo'rmi? Gulishtiri navoni bor. Gulishtiri ham yaxshi. Gulishtiri teshikdi. Prisepnoylarni qo'yib qo'yibdilar mana. Ta oldi kapotini ochib turing aka. Oldini ochib turing. Shu tarafga ochilar ekan, ha? Nechta motor aka? 16 motor. Xo'p, 16 motor deyaptilar. Ha, bo'pti-da. Bu qancha yedi bu aka rasxoti shunaqa? Bularga qancha bo'ladi rasxot? Aka, mana shu ikkita balonni to'ldirsa, dalni yo'lga 150 kilashadi. 150 ga yuraveradi, bo'ldi aka. Zapravkasi oldida ana gaz detektorimiz, hop. Rul mexanika? Ha. Rul mexanika. Radiatorlar yaxshimi aka? Yangiroq shekilli. Yangi radiator. Yangi ekan, ko'rinib turibdi. O'sha ko'rgan akkumulyatorimiz yaxshimi? Aka, endi bir minutga kelvaring, bitta endi gaplashaylik. Bir minut. Nech pul bo'lyapti aka, endi sal yaqinlashtirib ayting. 5000 ga berib yuborasizmi? Kami yo'qmi? Ana dangalni aytib qo'yganlar, ana 5000 bo'lsa, ana olib kelsin deyaptilar. Variantchi? Ha? 3 bor, 3 bor deganlarga. 3.5 shunaqa bo'lsa. Ha, 3.5. Kelishlarda bo'pti. Telefon nomeringizni bering. 91lik 286 06 96. Telefon qilinglar, mana 5 bersa berib yuboraman deyaptilar. Dokumentlari zo'r, hamma yo'g'i, naqodi chiroyli dedilar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat, ha.
Tentka bor, aytdik. Hop, bo'ldi. Federalni beraman dedik. O'zingiz nomingizda? Bo'ldi, bozor. Do'stlar, mana bitta sprintni ko'rsatib ko'raylik. Endi sprintni ham har xildan ko'rsatyapmiz. Yili 2008 deyapsiz-a? Kraskani aytingchi bitta. Kraskasi bor, aytdi. Aytdi, bor. Mana ko'ringlar, holatlari mana yaxshi. Pulini endi yaxshilab bersalar bo'ldi. Salon o'sha radnoy, zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, mana ideal rulga chexollar qilingan, audio sistema, salonlar ichlari ideal. Ko'ringlar, ortcha naqa qancha yurgan aka? 358 ming yurgan ekan, mana. $358,000 ja, unaqa ko'p ham yurmagan shekilda. Bir 600 ming yurish kerak deb turdi. Lassa balondan qilib aka, bu o'sha qimmatroq deydi lassani. Endi butundir mashina taglari, chirigan anaqasi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ja, hali ezib ishlagan mashina emas ekanlar aka. Ana oldi lassa ekan, orqasi emas ekan aka. Ha, mash xolasmi? Ha, bo'ldi, mana sprinterimizni. Bu aka, bular qancha yukka moslangan endi bular? 3 tonna maksimal. Bu o'sha uzkisi mi? Ha, srednyi. Ana ko'ringlar, sprinter ichlarini. Ichlari ham mana zavodski cho'tga turibdi ekan. 1 2 3 ixolaq aytayapti. Ana taglari do'stlar, endi ko'ringlar. Moslarimiz yakka balondan o'sha sprinterimizda xullas. Shu bitta balonimiz qolgani mana lassadan ekan. Ochmas ekan. Aka, shu oldi kapotni ochib bering. Informatsiya berib yuboring, motorga endi. 100 tor motor bo'ldi, benzin gaz shu aka. To'g'ri. Benzin, gaz, gaz nechta? Gaz 160 ta. 160 talik. Qaytida gaz bo'lon hozir ko'r. Ichida. Ichida. Ha, ichidami? Bo'ldi aka. ABS-lari bor ekan mana ko'ringlar. Kamchilik yo'qmi aka? Moyras qotimiz, saligimiz yo'qmi? Yo'q. Oladi buni urada. Pul qancha bo'lyapti endi? Yaqinroq qilib ayting. 16 mingmi? Ana do'stlar, 16 ming kam bormi? Bor, bor. 16 kam bor ekan. Aka, variant bor-a endi? Yo'qmi? Bo'ldi. Qanchaga bermayapsiz aka, bu bo'ldimi bozori? Yo'q, yo'q. Telefon nomingizni beravering aka endi. 90lik. 308-07-57. Telefon qilinglar, dokument ham yo'q, generalni beraverasiz-a? Bozoringiz bersin aka. Ana ko'ringlar. Shunaqa deyilyapti, 16 ming kam bor deyaptilar. Do'stlar, va nihoyat mana Qo'qon mashina bozorida bitta Ford bor ekan. Bitta ko'rsatib turaylikchi, mana o'sha tranzitni uzunidan aka bu. Yilingiz nechchi buni? 92. 92. Kraskani bitta bo'lgan, ha? Kraska bitta bo'lgan mana. 92-yilgi mana Ford tranzitdan bitta furgonidan ko'ringlarchi. Qidirganlar bo'lsa, ishqivozi ko'p Fordlarda ham. Mana bu gazmi? Salarka. Ketaveradi, yuk bo'lsa qarqar qarqar deb. Bo'ldi, anonimlar bo'pti. Sidinaga chexollarda qilishgan. Mana afshubka holatlari. Rul qanaqa aka? Rul kras. Mexanika? Mana audio sistemamizni endi yangi egasi qo'yar ekan-a. Bo'ldi, mana holatlari mana shu do'stlar.
Aka, rama svarka varmı? Yok. Çirigan joyi varmı? Yok. Orqasi ochiladi mı hozir? Orqasini ochsin-chi. Mana orqasini ko'ringlar-chi. Xo'p. Bu qaysi mashinalar aka? Ford kimi? Mana ichlari o'sha uzunidan furgonimiz. Aka bu 2 tonna oladi-da bemalolar. Ha. 2 tonnagacha yukdi mana oladi. Alo. Ha bo'ldi. Ha ichlari ham mana yukdi-da, ha? Balonlarimiz mana yangi ekan-a. To'tovi bir xilmi? Ha, to'rovi bir xil. Bo'ldi, bitta kapotni berib ko'rsatib bering. Necha bu 59 mi 54 mi 59 motorimiz. Ha, bitta bordir moy rasvotimiz ozmiz. Ozmiz bor moy rasvotimiz. Abdu. Yo'qmi? Yo'q. Akkumulyatorlarimiz yaxshi aka. Yangi. Xo'p. Kamchilik yo'qmi? Axir. Ko'raveramiz mana. Sotgandan keyin yo'lib qolmaymiz aka, kamchilik yo'q-a, javob. Dokumentda qanaqa 077 nomer ham ketaveradimi? Bo'ldi. Xo'p, o'zingiz nomingizda? Qancha ekan? Yaqinroq qilib ayting. Unsiz dengala aytib qo'ying. Mashina bersin tamomini. 5.5. Kam bormi? Chepchak. Chepchak 5.5 ozmos kam bor deyaptilar. Siz sotmaganingiz qancha bo'ldi? 5000. 5000 ga nasiyami? Ha, o'sha ozmos nasiy. Variant bermaysizmi? Variant yo'qmi? Var mı? Çepçe variant olarak. Bir işe yakışı bak abi optu lekin aga. Abi optu da telefon numarınızı bir yerine için. 91. Birlik hop. 111. 111. 294. 94. 94. Telefon kılıylar. Aga uykaydı? 6 ayrı. 6 ayrı da bana maşinası iki. Dakim itti zora. Ama yok. Dakim itti zora. Bazarız versin aga. Navbatdagi dostlar, Mersimiz. Bugün bazar anca zo'r bo'ladi shekilli, mana mashinalar ko'p, unda ko'raveramiz. Yili necha aka buni? 88. 88-yilga mana Mercedes furgonini bitta ko'ringlarchi. Endi kuzupimiz mana shu ekan aka. 624. Kuzupimiz, endi motorni ochib qo'yibdilar. Bu yoqqa keling, chin informatsiya beringchi. Motorimiz shu 601 deyapsiz-da. Az gazi bor-a? Gaz, ikkita gazi bor. Ruli mexanika? Ha, mexanika. Gazdektor zapravkasi bu yerda ekan, ha? Gazni yaqinda qo'ydingizmi, deyman? Yangi o'xshab turibdi. Ha, shunaqa. Xo'p, moy rasvod bormi? Yo, rasvod yo, yo, yo. Radiatorchi? Yo, radiator yangi. Qaynab ketmaydimi? Yo, qaynamaydi. Ha, bo'ldi aka, mana. Balonlari yaxshi ekan, ha? Balonlar yangi. Vallahi yaxshidan qo'yibdilar mana. Chevrolet'da qalpog'idan qilib. Ana salonlarimiz, mana kujinni chexollab o'chiradimi o'zinikim bu? Ha, o'ziniki. O'ziniki. Obshivkalari mana kolonkalarda qutilar mana tepaga. Hop, audio tizimlari bor. Hamma yo'q bor ekan, ha, salonimiz yaxshi ekan. Salonimiz yaxshi. Olan taglarni nechta bu gaz balonimiz? Ha? Nechtadan? 80likdan 2ta. Nechta 33 talikdan? 100 talikdan. Ha, 100 talikdan 2ta. 33 ta bechim, uzr. 100 talikdan 2ta. Mo usuli emasmi, o'ziniki resuli? Ha, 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 o'ziniki. O'ziniki. Bo'ldi. Mos qarobkalarcha bordir, ovoz aka? Yaxshi. Yo'q. Bo'ldi mana. Panellardan qiptilarda, ha, atrofiga, chekkalariga. Mana shu mashina do'stlar, unaqa ortcha maqtamaymiz ham, u ham hayvon ham toshibsiz, ha? Yo'q, endi buni jeglar toshigan, biz. Haliga naqa mol beydigan qilib sharoitib qo'yishibdi. Bo'ldi. Mana endi yo'q, mana ham chiqadimi ki? Chiqadi, o'sha mol chiqib olish uchun. Do'stlar,
Bo'ldi. Hayvonchi qishin sharoitlar bor ekan. Mol bozorga ketaveramiz ha bunga. Bo'ldi aka. Ancha mol ketadi bunga. Bo'pti, hamma yog'ini ko'rdik-ku. Mana. Balonlarimiz shu bir xil sekilar. Bo'pti. Oldini ko'r, endi orqasidan nima qilishcha baha qilaylik. Baha kengcha qancha deyapsiz? Bo'pti, bu yog'i to'g'rimaydi. Yog'i o'tilikchi. Kichik yon bosh ko'rinsin-da. 4000 kami bor. Sotmaganingiz bormi? Bo'ldimi? Birortasi buncha beray demadimi? 32 xil ishdi. Bermayapsiz. Yo'q. Ozib oz qopdi. 32 ga bermayaptilar, 4 kami bor deyaptilar. Bo'ldi-da aka. Mabodo 2000 ga variantga bormikan? Yo'q, telefon nomingizni bering. 90lik. Hop. 567. 567. 6092. 6092. Telefon qilinglar, mana Mersi har xildan oldik. Mana bu aka ko'zipaynicha anaqa bo'lgan bilan ichi motorlari hamma yo'q. Yo'q, yaxshi. Chikki aka, sarf qilmaydi endi. Yo'q, yaxshi. Dokumenti zo'rmi? Dokumenti zo'r. Bo'pti aka, bozoringizni bersin aka. Ha.